bir kasansallik oğlan Rossiyaga ishlagani borib, Rossiya chiqib ketdi. 2019-yilda bo'lgan voqeani kecha menga bir 5 kun, 10 kun burun yig'lab aytib berdi, shu. Keyin men bu oyatni shunga tushiryapman da o'zimga o'zimcha. Aka dedi, meni ukamni, akamni qo'limizda 11ta, 12ta, bir 35ta, 40ta odam ishlaydi qo'limizda dedi. Kasansallik o'g'lonlar. Meni katta bir magazin bor, shuning yonida 2.5 ga 2.5 bo'lgan bir joyni xo'jayin arendaga beradigan bo'lib qoldi. Aqvadan qilingan joy. Endi u xo'jayin yevrey. Mutlaq din düşmanı. La ilahe illallah Muhammed Rasulullah ki dünyada eng og'ir düşman o'shalar endi hozir to'g'rimi domla? Siyosatda ham, boshqada ham dunyo boshqaratgan o'shalar. Bir kun uni iltimos qilib, navbat-navbat kutib huzuriga kirdim. Bu jang huzuriga navbat bilan kiradigan, ha. Aka, boshliq, xo'jayin, xazayin, ha. Ana uchta joyingiz ham ishlatyapman. Mana shu joyingizni ham menga bering. 1200 dollar 12 oyga, 100 dollardan. Hozir 1000 dollar hozir aplata qilib qo'ygin. Xo'p dedim-da cho'ntagimdan 1000 dollarga yarasha rublni oldim, hali buxgalteri olib, nomimga oformlanini qilib berdi. Keyin hali xonachani chiroyli qilib basarlab borib, ahvollarini tonirovka qilib, ichidan qora pardalarni chiroyli qildim-da, yaxshi chiroqchini qo'yib, yangi gilamni sop qo'yib, o'zim, ukam, akam, bir ikkita Alloh uchun yaxshi ko'rgan do'stlarim kelib shu yerda namoz o'qib yurdik. Oradan 4 oy o'tib, bir kun hali boshliq yo'lda ketib, meni ko'chada ketib, "Ey, ishlatyapsanmi?" dedi. "Ha, ha, ishlatyapman. Endi bir anaqa qo'ydim" dedim. 6 oymi, 7 oy o'tgandan keyin bir kun meni hali buxgalter yugurib kelib chaqirdi. "Ha, sen, seni qazayin chaqiryapti." Borsam Allohni yaxshi ko'rish, Xudo uchun gapirishni, Xudoni haqiqiy Xudodan qo'rqish qarang-da. Borsam menga qazayin savol beryapti. Menga qara, "Sen hali joyni ishlatyapsan yoki yo'qmi?" "Ishlatyapman." "Yo'q, ishlatmayapsan." "Sen u yerda namoz o'qiyapsanmi?" dedi menga hali qazayin boshliq. "Yo'q" deydisam Robbimga og'zi bo'laman. "Ha" deydisam 30ta bolaning ishi, ularning taqdiri, 3ta to'chka ham shuniki. Yaxshi-yaxshi joylar. Rasa o'ylab turdim aka dedi. Hali gapirlaringizni, yosh bolani Xudodan qo'rqqan hamma hikoyalaringiz ismini takrorlanadi dedi. Men ham iymonim bilan, qahramonlik bilan, haqiqiy bir o'g'lonlik, o'g'il bola bo'lib derski shundoq turdimda, "Ha. Namoz o'qiyman men o'sha yeringizda." dedim. Desam, "Ertaga kel bo'lsa senga javob beraman." "Xo'p" dedim, chiqib ketdim. Borib hech kimga aytmadim, akam, ukalarimga, do'stlarimga, Robbimga nolish qildim. Robbimga tavakkul qildim. Ha? Chunki Allohga tavakkul qilsa, Allohning o'zi kofi, va huwa hasbu. Xudoning o'zi kofiydi. "Ey Xudo, bu yevrecha butun sahrolardagi qumli milliard trilliardlar qumlarni bir donasini 100dan biriga bo'lsang, bundan ham pastroq san uchun. Men sen buyuk zotsan-ku, sen roziligingni ko'zlab, ha, o'qiyman dedim, ya Rob, meni sharmanda qilma o'zing. Senga men takya qildim. Taqdirotim shu bilan uzilish bo'lsa, o'zing yo'l ko'rsat" deb yotdim, ertalab turdim. Ertasiga asrga yaqin yana xalapillab o'sha buxgalter yugurib kelsan chaqiryapti deb. Boruvdim buxgalterga qarab, "Buni o'sha 1000 dollarini qaytar" dedi. Rublni shu kunni summa qilib menga qaytardi, kursda qilib. Keyin hali buxgalterga qarab, "Sen endi chiqib ket, bu yigit bilan meni o'z so'zim qop bor" dedi. Yaqinroqga chaqirdi mana dedi. Yelkamga urib, "Bratchka" deb o'rislar shuna dedik-ku, "Bu tam ukam" deydimi? Bir egildida stolini tagidan bitta korobka oldi, podarishni, sovg'a hadya korobkasi. Ichidan bir joy namoz, bir tasbih, bir do'ppi oldi, akajon deb yig'layapti. Xudoga qasam, boshlig'im menga qarab aytayaptiki, "Necha yil shayda yashasang, o'sha senga ibodatxona. Xudo yevreyni cho'ntagidan pulini olib qaytib musulmonga berib qo'yapti Allohdan qo'rqqanligi uchun. Seni Allohning o'zi himoya qiladi. Sen shunaqa verishki bola ekansan. Lekin meni qo'limda nima kelsa, nima muammo, problema bo'lsa, menga kelib yuzlan, kam. Sen bemalol qandoq ishlaring davom etayotgan bo'lsa, shundoq ishla. Men o'z buxgalterimga, uni axronalarimga, noiblarimga, zamlarimga aytib qo'yaman. Nima muammoing bo'lsa, prямой kir menga. Bor, Alloh ishingga barakating bo'lsin. Udachimam" deb mana chiqarib yubordi, deb yig'lab gapirib beryapti u yigit. Mashaalloh, bu so'zni nimaga aytayapman, birodarlar? Muhtarama singiljon, muhtarama opajon, muhtarama kelinjon, muhtarama qudaxola, qayinsinlar, ovsinlar, Xudodan qo'rqaylik, Alloh bizning ishimizni yurgizib qo'yadi.
Rızkımızı Allah veredi, cimpirimizi Allah veredi, körpemizi Allah veredi, perdemizi hem Allah veredi. Rızk ne de 9 kilonu 10 kilo, 9 litrini 10 litre, kreski bugün maşanını bulmadan 10 sotikini 15 sotik değişlikten Allah asrasın. Allah'ını seviş, Allah'dan korkuş, şu lezzetini, iman lezzetini bu gödegimizde hazırdan okudurup, düşündürüp varsa, İmam Bukhari'ler, İmam Kasani'ler, El-Farghani'ler, El-Kharazmi'ler, yine çıkadı bu kasandan.